Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari va YouTube ishqibozlari. Bizani kuzatib borayotgan aziz obunachilarimiz, bugun bizlarda sotuvda mana Angus paroda sigir sotuvda bizlarda. Agarda biror kimda sotuvda shunaqangi chorva mollari yoki bo'lmasam uy avtomobillar bo'lsa, YouTube orqali sotmoqchi bo'lsangiz, ekranlaringizda nomer chiqadi. Shu nomerga aloqaga chiqsalaring, sotishda yoki bo'lmasam sotib olishda qo'limizdan kelgancha yordam beramiz. Ana bu mazamana bugünkü video roligimizni boshladik. Ushbu sotuvdagi Angus paroda sigirimiz joylashgan Jabbor Rasulov nohiyasi G'olakandoz qishlog'ida joylashgan. Ko'ringlar mana sigirimiz moshni sigir. Olib sigir qilaman deganlar bo'lsa bemalol olsa bo'laradi. Ikkinchi balasiga balachasi g'unoji o'ziga o'xshagan Angus uni ham ko'rsatamiz o'zi video roligimizni davomida. Plus mana Navoska borganiga uruq qo'yilgan 1 oy bo'lgan. Qonida qochgan bo'lsa 1 oylik balasi bor. Plus hozirgi paytda 13-14 litr suti bor. Danniy vremyada. Ko'ringlar mana sigir sotiladi. Toza Angus mana. Tushunganlar yozib qo'yinglar, tushunmaganlar kommentariyadan o'qib olasizlar. Agar men adashgan bo'lsam, yana kommentariyaga yozsalaring bo'laradi. Ko'ringlar mana sigirimiz sotiladi. Sigirimizni aytilish narxi 30 ming so'mni yana savdo bo'ladi. Bu degani shu narxga sotiladi degani emas bu. Telefon nomerini yozib qo'yamiz sarlafiga. Internetda hech qanaqangi satsiyatlar yo'q bu telefon nomerda. Faqat telefon qilasizlar, kelasizlar, ko'rasizlar. Agarda sizlarga ma'qul kelsa sigir mana bemalol sotib olasizlar. Jabbor Rasulov nohiyasi G'olakandoz qishlog'ida joylashgan. Angus paroda sigir mana. Anchadan beri Angus paroda sigir qo'yganimiz yo'q. Daje o'zi shu YouTube kanali boshlaganimizdan beri Angus paroda ona bola sigir qo'yganimiz yo'q. Ko'ringlar mana. Sigir olaman degan bo'lsa, bemalol sotib olsalaring bo'ladi. Sigir moshniligi. Sutlari ham yaxshi beradi. İşte mana bu mana balachasi bo'ladi. Hali balachasi 1 yoshga to'lgan yo'q. G'unojin o'ziga o'xshab. Ko'ringlar mana, orqalari o'zi ham moshni sigir bo'lsa, onasidan ham zo'r sigir bo'ladi. Kerilsa yaxshilab qarashi bo'lsa, yemishini yaxshi yesa, ko'ringlar mana, Angus paroda bu g'unojincha holi 1 yoshga to'lgan yo'q. Puli yana onasini qornida aytib uruq qo'yilgan, 1 oy bo'lgan uruq qo'yilganiga qochgan bo'lsa, qochgan. Ko'ringlar mana, mana balachasi mana bu. Ko'ringlar, agarda sizlarga ushbu video rolik ma'qul bo'lsa, bitta-bitta like'ni bosib, o'z fikrlaringizni obязательно kommentariyada yozib qoldiring.